Assalomu alaykum, Roxon kompaniyasining mijozlari. Talablarga binoan biz traktorlarni olib kelishda davom etyapmiz. Mana bu traktorni haybatiga baho berasiz. Ishlanishini qarang. Juda ham ish beradigan traktor. Mana bu o'sha olib kelgan traktorlarimizdan biri. Bitta qolgan. Mana bunisi endi juda ham ajoyib. Mordasini qarang, buni mordasini. Full komplekt. Rullari gidravlika bo'ladi. Bunda ham xuddi shunday mana suvlarini benzin datchiklar, moy datchiklar bor. Men suvlarni ko'rsatib turadigan oynalar hammasi. Buni to'liq obzorini yana hali to'liq videoda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yaqin orada joylaymiz.